O'tkazib yuborishga shoshilmang. Ushbu duo ayni siz uchun. Eshiting. Alloh taolo, seni bir bandang bor. Seni Ka'bani, seni baytingni shunaqangi sog'ingan ya Robbi. O'zingni baytingga kelishlikka shunaqangi ishtiyoqman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shahriga kelmoqchi. Rasulullohning qabrini ziyorat qilmoqchi. O'zingni baytingga kelib Ka'bani ushlab turgan holatda barcha orzu, maqsad, niyatlarini o'zingdan so'ramoqchi bu bandang. Barcha dardini, muammosini, barcha tashvishlarini Allohim o'zingga aytib, dardini Allohim faqat o'zingga, o'zingni baytingda turgan holatda aytmoqchi. Bu bandangning hozir vaqti bo'lmayotgandir. Sog'ligi, imkoniyat, sharoit bo'lmayotgandir, lekin albatta keladi. Allohim o'zing chaqir. Mana shuncha bandalaringni chaqirding Allohim. Bir bandani chaqirishlik Allohim seni ojiz qilib qo'ymaydi. Albatta tez orada bu bandani chaqirgin. O'zingni baytingga yetkizgin, o'zingni baytingni, o'zingni Ka'bani ko'rsatib qo'ygin. Allohim amin. Allohu akbar.